Bu boşlukka okşaydı. Tom manoda iki ölçemli dünyada yaşayotken okşaysan. Hiç narsa yok. Bu uta galata. Bu COVID yuqtirganlarda uchrayotgan ayrim sirli alomatlar va u parhezshunos Viktoriyaga qattiq zarba berdi. Bu dahshat edi. Ahvol o'nglanadimi, hayot endi shunday ketadimi deb vasvasaga tusha boshladim. Miya narsalarni odatdagidek qabul qilmay qo'ydi. Yomon hid deb kutgan narsam xushbo'y bo'lyapti. Masalan, hech qachon jamoat hojatxonalariga borish aslida yoqimli ekan deb aytaman deb o'ylamagandim. Piyoz, sarimsoq, qahva kabi xushbo'y va mazali bo'lishi kerak bo'lgan narsalar oqova suv, oltin gugurt, ammiak va aynigan go'sht kabi yoqimsiz. Bu hayotingizning muhim qismi. Hid va ta'm bilishingizga ko'p narsa bog'langan. I was tested positive for corona back in October last year. And then a month later, around November time, I was actually... O'tgan yilning oktyabr oyida COVID yuqtirdim. Bir oydan so'ng tovuq pishirayotganimda uning juda g'alat hidi borligini sezdim. Idish yuvadigan suyuqlik hidiga o'xshardi. Men qozon yaxshi chayilmabdi deb o'yladim. Ammo ukamdan tatib ko'r deb so'raganimda, u yo'q, ta'mi yaxshi-ku dedi. Virus yuqtirgandan so'ng ta'm bilish xususiyati yo'qolishini azaldan bilamiz. Menimcha fan tilida aytganda, parasmiyaning ko'payib ketishi, hid va ta'm buzilishiga olib kelishiga birinchi marta duch kelyapmiz. Bu qobiliyatlarni ko'p vaqtdan beri yo'qotib kelayotgan bemorlarga ko'mak berishimiz kerak. Undan azob chekayotganlarni yaxshi muolaja qilish uchun tadqiqot ishlariga ko'proq sarmoya kiritishimiz lozim. Sharob tatib ko'ruvchi mutaxassis bo'lgan Federika kabilar uchun bu ishi va daromadiga bevosita ta'sir qildi. Vino hidlab ko'rdim, ammo hech narsani sezmadim. Bu alomat 4 haftalar davom etdi va men uchun juda xavotirli edi. Chunki u qancha davom etishini bilmasdim va burnim hamda ta'm sezuvchi qobiliyatim mening ish qurollarim edi. Ko'pchilik uchun bu kutish va umid masalasi. Viktoriya ham hid bilish qobiliyatini tiklashga harakat qilyapti. Kichik bankalarim bor. Ularga efir moylari solingan. Har kuni ularni hidlab diqqat bilan asl hidni eslashga harakat qilasan. Qariyb 1 yildan beri ahvol shu. Bu juda ham og'ir. Ko'tarinki kayfiyatda yurish, bu narsa yaxshi bo'lishiga hamda hayot bunday davom etmasligiga ishonish qiyin.